biz har xil harakatlarni amalga oshiramiz qo'limiz bilan biror nimani yozamiz yoki ovqatlanamiz oyoqlarimiz bilan qadam tashlaymiz boshimizni u yoqqa bu yoqqa buramiz umuman olganda bizni harakatlarimiz juda ham ko'p va xilma xil lekin mana shu harakatlarni qanday qilib bajaramiz qanday qilib bizni harakatlarimiz amalga oshiriladi albatta bu ishlarni hammasini muskullar bajaradi lekin muskullar qanday qilib bu ishni amalga oshiradi ular qanday tuzilishda bo'ladi qanday guruhlarga bo'linadi keling hozir shularni o'rganamiz ya'ni muskullarning tuzilishi ularning xillari bilan tanishamiz mana bu joyda mana bu tasvirga e'tibor bering bu tasvirda men qo'lini bukib turgan insonni tasvirlaganman aniqrog'i shu insonning qo'lini tasvirlaganman mana shu qo'l aynan ikki boshli muskul hisobiga shunday holatda turibdi mana bu joyda shu muskulni chizib olaman demak shu ikki boshli muskul qisqarganda biz qo'limizni mana shunday holatda buka olamiz mana shu muskul suyakka birikkan holatda bo'ladi u mana bu joyda pay qismi bilan suyaklarga birikadi demak muskulning suyakka birikadigan qismi pay deyiladi mana bu joyda pay orqali muskul suyaklarga birikkan demak bular suyak deb tasavvur qilamiz albatta tanamizda hamma muskullar ham suyaklarga birikkan holatda bo'lmaydi aynan suyaklarga birikkan muskullar alohida guruh qilib ajratilib ular skelet muskullari deyiladi skelet muskullari ayni shu guruhga kiruvchi muskullar bizning harakatimizni ta'minlab beradi albatta boshqa guruh muskullari ham bor masalan silliq muskullar va ko'ndalang targ'il muskullar silliq muskullar suyaklarga birikkan holatda bo'lmaydi ular bizning ichki organlarimizni masalan oshqozon ichaklarimizni tashkil etadi ular bizni ixtiyorimizga mos bo'lmagan holatda qisqarib bo'shlashish xususiyatiga ega lekin ular skelet muskullari bilan solishtirsak juda ham sekin qisqarish xususiyatiga ega ko'ndalang targ'il muskullarchi ular yurakni tashkil etadi yurakning mushaklari asosan ko'ndalang targ'il muskullardan tashkil topgan bo'ladi bularga biz hozir to'xtalmaymiz biz hozir skelet muskullarining tuzilishi va ularning funksiyasi bilan tanishib chiqamiz buning uchun hozir mana shu joydagi ikki boshli muskulning ko'ndalang kesimini tasvirlab olaman demak mana shu joydan muskulni ikkiga bo'lamiz va uning ko'ndalang kesimini chizib olamiz demak uni kattalashtirib chizaman mana bu ikki boshli muskul deb tasavvur qilamiz mana bu joyda uning pay qismi demak bu pay demak pay suyakka birikadigan qism albatta mana shu muskul bo'lsa uning ustini maxsus parda o'rab turadi albatta muskulning o'zi ham biriktiruvchi to'qima uning ustini o'rab turuvchi parda ham biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan mana bu joyda demak parda bor shu joyda aytib o'tishim kerak pay va muskulning mana bu qismi bilan aniq chegara bo'lmaydi pay bilan muskulni albatta aniq ajrata olmaymiz lekin ularning nisbatan farqini ko'rishimiz mumkin demak pay mana bu joyni tashkil etsa undan keyin maxsus parda muskulning ustini o'rab turadi mana shu parda epimizi deyiladi demak epimizi. endi mana shu muskulning ko'ndalang kesimini chizib olaman mana bu joyda uni ko'ramiz demak mana bunday mana shu muskulning ko'ndalang kesimi agar biz muskulning ichiga qaraydigan bo'lsak ya'ni epimizi ostiga bu joyda yana pardasimon tuzilma uni ichidagi tuzilmalarni o'rab turganligini ko'rishimiz mumkin uni mana, ra an, Demek, mana qavad, bu rang bilan ajratyapman demak mana shu qavat bu perimizi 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 ham o'z navbatida o'z ostidagi naysimon tuzilmalarni o'rab turadi ularni mana bunday qilib tasvirlab olaman mana bunday mana bunday va hokazo albatta taxminan chizib ketyapman ranglarga ham e'tibor bering men ularni o'zim xohlagan ranglarda tasvirlab ketyapman aslida ularning rangi bunday bo'lmasligi ham mumkin demak perimizi o'z ichidagi naysimon tuzilmalarni o'rab turadi mana shu naysimon tuzilmalardan birini tasvirlaydigan bo'lsam masalan mana buni mana bu joydan uni davom ettirib chizib olaman demak mana shunday tuzilma mana bunday uning usti perimizi bilan o'ralgan bo'ladi va mana shu naysimon tuzilma muskul boylami deyiladi demak uni mana bu rang bilan yozaman demak bu muskul boylami yoki mushak boylami ham deyiladi muskul boylamida har xil kapillarlarni yoki nerv tolalarini uchratishimiz mumkin albatta muskul to'qimasiga kislorod juda ham zarur va bu kislorod qon orqali yetkazib beriladi bu qon esa kapillar tomirlari orqali keladi albatta muskullar qisqarishi uchun miyadan impuls ham kerak bu impulslar nerv tolalari orqali yetkazib beriladi mana shu nerv tolalari muskul boylamigacha kirib ketgan bo'ladi albatta muskul boylamining ichida ham yana mayda tuzilmalar bor ular ham o'z navbatida maxsus parda orqali o'rab turiladi demak ki, muskul boylami perimizi bilan o'ralgan bo'ladi uning ichida esa yana bir pardasimon qavat bo'ladi bu qavat mana bunday mayda tolasimon yoki naysimon tuzilmalarni o'rab turadi mana shu qavat endomizi. demak endomizi yana ham kichik tuzilmalarni o'rab turadi yana ham kichik naysimon tuzilmalarni o'rab turadi nega men boyadan beri naysimon naysimon tolasimon tuzilmalar deb ketyapman chunki e'tibor bering mana shu tuzilmalarning har biri juda ham uzun lekin ularning eni kichik ular uzun tuzilishda işte, bo'lganligi uchun ham naysimon yoki tolasimon tuzilmalar deb ketyapman shunga e'tibor bering endi mana shu endomiziy o'rab turgan kichik tuzilma bu endi muskul hujayrasi demak bu muskul hujayrasi muskul hujayrasi yoki miyafibra demak miyo muskul degani fibra esa naysimon yoki tolasimon tuzilma degan ma'noni bildiradi endi mana shu muskul hujayrasining o'zi ham maxsus kichik kichik -ki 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 tuzilmalardan tashkil topgan bo'ladi har xil aktin va miazin kabi tolalardan tashkil topgan bo'ladi endi uning tuzilishini alohida ko'ramiz mana bu joydan uni chizib olamiz mana bunday qilib uni kattalashtirib chizib olaman demak mana shu muskul hujayrasi mana bunday demak mana shu miya fibra. muskul hujayrasi muskul hujayrasining boshqa hujayralardan asosiy farqi shundaki u juda ham uzun bo'ladi nisbatan kalta muskul hujayrasi bir necha yuz mikrometrni tashkil etsa uzun muskul hujayrasi bir necha santimetr ham bo'lishi mumkin demak u juda uzun tuzilishga ega bo'ladi qolaversa u bir nechta yadroli bo'ladi bitta muskul hujayrasida bir qancha yadrolar bo'ladi agar biz ba'zi bir manbalarga e'tibor beradigan bo'lsak bir millimetr muskul hujayrasida taxminan o'ttiztagacha yadro bo'lishi mumkin ekan demak muskul hujayrasi juda ham ko'p yadroga ega bo'ladi nega shunday chunki yuqorida ham aytib o'tdim muskul hujayrasi juda ham uzun agar uning yadrosi bitta bo'lib markazda joylashgan bo'lsa undagi axborot to muskulning uchki qismigacha yetib borgunicha juda ham ko'p vaqt talab etiladi va bu o'z navbatida juda ko'p noqulayliklarga sabab bo'ladi yadrolar ko'p bo'ladigan bo'lsa ulardan chiqadigan axborot va axborot natijasida hosil bo'ladigan oqsillar ham muskulning hamma qismiga juda tez va osonlikcha yetkazib berilishi mumkin demak muskul ko'p Dem yadroli bo'ladi aniqrog'i muskul hujayrasi mana shu yadrolar muskul membranasiga juda ham yaqin joylashgan bo'ladi ya'ni membrananing ostida juda ham yuza joylashgan bo'ladi yadrolar muskulning membranasi sarkalemma deyiladi mana shu sarkalemma ostida sitoplazma bo'ladi va unda yadro joylashadi muskulning sitoplazmasi ba'zi bir manbalarda mio ham deyiladi e'tibor bergan bo'lsangiz men miyo va sarko so'zlari aniqrog'i shu qismlar qatnashgan so'zlarni ko'p ishlatyapman miyofibra sarkalemma miyoplazma nega mana shunday atamalarni ko'p ishlatyapmiz chunki miyo so'zi muskul degani mana bu joydan alohida qilib o'zimiz uchun yozib qo'yaman demak miyo so'zi muskul degani sarko so'zichi sarko so'zi go'sht degan ma'noni bildiradi asosan sarkofagus so'zi mana shu so'zni mana shu go'sht degan ma'noni bildiradi aslida muskul ham go'sht demak mana shuning uchun ham miyo va sarko so'zlari qatnashgan atamalarni biz hozir ko'p ishlatyapmiz chunki biz muskulning tuzilishi bilan tanishib chiqyapmiz endi yana mana bu miyafibraga qaytamiz uning ichidagi tuzilmalarga alohida to'xtalamiz yana endi mana shu miyafibraning ichida qanday tuzilmalar bor miyafibraning ichida ham yana mana bunday tolasimon tuzilmalar bo'ladi ularning har birini ko'radigan bo'lsak masalan bittasini hozir mana shu joydan chizib olaman demak mana shu tuzilma bitta naysimon yoki tolasimon tuzilma miya fibrilla deyiladi demak bu miya fibrilla miya fibra va miya fibrilla bir biriga juda ham yaqin atamalar ularning farqini bilib oling miya fibra bu hujayra demak bu muskul hujayrasi miya fibrilla esa hujayra ichidagi yana ham kichik tolasimon tuzilma mana shu miyafibrillani biz yorug'lik mikroskopida ko'radigan bo'lsak unda mana bunday ko'ndalang chiziqlarni ko'rishimiz mumkin demak endi miyafibrillaning tuzilishiga to'xtalamiz mana shu ko'ndalang chiziqlar nimani anglatadi uni mana bu joydan tasvirlab oladigan bo'lsam demak miya fibrilladagi ko'ndalang chiziqlar bular maxsus oqsillarni tashkil etadi aniqrog'i maxsus oqsillar mana shunday ko'ndalang chiziqlarni hosil qiladi xo'sh mana shu tuzilmalar qanday ko'rinishda bo'ladi keling ularni mana bunday qilib chizib olaman demak mana bu miya fibrilla deb tasavvur qilamiz mana bunday ko'ndalang chiziqlar bor unda demak mana shu chiziqlar albatta ular ma'lum bir masofa orasida yana qaytalanib takrorlanib turadi mana shu chiziqlar z chiziqlar deyiladi yoki z chiziqlar demak bular z chiziqlar mana bu ham z chiziq endi bitta z chiziqdan ikkinchi z chiziqqacha bo'lgan masofa mana bu joyda sarkamer deyiladi ko'ryapsizmi yana sarko so'zi demak ikkita z chiziq orasidagi masofa sarkomer deyiladi va ular takrorlanib turadi ma'lum bir joyga kelganda yana z chiziq takrorlanadi yana z chiziq va hokazo va hokazo endi har mana shu sarkomerni orasida qanday tuzilmalar bor agar biz yorug'lik mikroskopida qaraydigan bo'lsak ularni ko'rishimiz mumkin ular taxminan mana bunday ko'rinishda bo'ladi mana bunday ko'ndalang chiziqlar mana shunday chiziqli qismlar mana bu qism a qism deyiladi demak bu a qism a tasma ham deyilishi mumkin chiziq bo'lmagan joy esa ya'ni z chiziqdan mana bu chiziqlar boshlanguncha bo'lgan joy mana bu joydan pastdan chizaman buni demak mana bu qism i qism deyiladi yoki i tasma xo'sh ular qanday tuzilmalardan tashkil topgan mana bu chiziqlar nimaning hisobiga hosil bo'lyapti endi biz uni yana kesma olib ya'ni xuddi mana shu chiziqlarni parallel holatda kesib olib yaqinlashtirib ko'ramiz mana shu joyda biz aktin va miyazinni uchratishimiz mumkin xo'sh aktin va miyazin qayerda joylashadi demak mana bu joydan z chiziqni chizib olaman mana bu joydan ikkinchi z chiziq demak biz hozir bitta sarkamerni chizib oldik keling yozib qo'yay z chiziq endi mana bu joyda ko'p miqdorda aktinlar bo'ladi mana bunday bir nechta qilib chizib olyapman demak aktin oqsillari aktinlar orasida mana bu joyda ikkinchi oqsil ya'ni aktin bilan birga ishlovchi miyazin oqsili bo'ladi miyazinni tasvirlab olaman mana bunday boshchalarni chizib olaman bu molekulani albatta biz bilamiz miyazin maxsus boshchalarga ega bo'lgan oqsil ayni mana shu boshchalar yordamida miyazin aktinning ustida sirpanib harakatlanadi endi mana shu miyazinlarni ham bir nechta qilib chizib olishim kerak shunchaki uning nusxasini olaman demak mana bu joyda yana bitta miyazin. uni mana bu joydan chizib olaman demak miyazinlar va aktinlar Mana buni o'chirib qo'yamiz demak miyazin va aktinlar ular qaysi qismlarga to'g'ri keladi hozir mana shu joyda joy joy, a qism nimani tashkil etadi va i qism qayerga to'g'ri keladi mana bu joyga e'tibor bering miazin z chiziqqacha bormagan z chiziq bilan miazin orasida maxsus joy bor ayni miazin bor joy a qism deyiladi yoki a tasma demak mana bu a qism miazindan z chiziqqacha bo'lgan joy esa i qism deyiladi demak mana bu i qism yoki i tasma mana shu joyda qanday qilib miazin shunday holatda turibdi qanday qilib u shunday holatda turishi mumkin yoki uni nimadir mahkamlab turadimi hozir mana shu joyda z chiziqdan miazingacha bo'lgan joyda maxsus oqsil bo'ladi bu oqsil sitin oqsili demak mana bunday oqsil uning ikkinchi nomi konnektin ham deyiladi demak titin oqsili miazinni z chiziqqa biriktirib turadi shuning uchun ham miazin joyida mahkam turadi endi qanday qilib miazin aktinning ustida harakatlanadi bu joyda albatta buning uchun muskul hujayrasiga maxsus impuls ya'ni signal kelishi kerak bu joyda har bir miofibraga neyronlar kelib ulangan bo'ladi mana bunday dendritlar bo'lsa mana shu neyronlardan impuls keladi va signal miofibra ustida tarqala boshlaydi miofibraning membranasi ya'ni sarkalemmada maxsus ti naychalar bo'ladi mana bunday mana shu tinaychalar sarkoplazmatik to'rga ulangan bo'ladi signal sarkoplazmatik to'rga o'tgandan keyin bu joyda kalsiyning harakati boshlanadi ya'ni kalsiy har bir miyafibrillaga yetkazib berila boshlaydi va mana shu kalsiylar endi troponinlar bilan ta'sirlashib aktin va miyazinning harakatini ta'minlab beradi aniqrog'i miyazinning aktinni ustida sirpanishini ta'minlab beradi buning natijasida aktin mana bu joyga harakatlansa miyazin mana bu tomonga harakatlanadi ya'ni miyazin z chiziqqa tomon qisqara boshlaydi aktinning ustida sirpanib harakatlana boshlaydi ikkita tomonda turgan aktinlar esa bir biriga qarab tortilayotgandek joylashadi va natijada har bir miofibrilla qisqara boshlaydi har bir miofibrilla qisqarsa miyofibralar qisqaradi demak bir qancha miofibralar ya'ni muskul hujayralari qisqarsa natijada muskul to'qimasi qisqaradi va suyaklar bukilib har xil harakatlarni bajarishi mumkin bo'ladi demak mana shunday qilib aktin va miazin muskulning qisqarishini ta'minlab beradi yana qaytaraman mana bu sarkomer, ya'ni bitta z chiziqdan ikkinchi z chiziqqacha bo'lgan qism sarkomer deyiladi har bir sarkomerda a qism va i qism bor a qism bu mana bu miazin bor bo'lgan tomon miazin tugagan joydan z chiziqqacha bo'lgan qism i qism deyiladi de. ular birgalikda sarkomerni tashkil etadi i qismda faqatgina aktin va titin oqsillari bo'ladi a qismda esa asosan miazin bo'ladi albatta aktin ham bo'ladi demak mana shunday qilib miazin va aktinning harakati natijasida butun boshli muskul to'qimasi qisqaradi va natijada biz qo'limizni bemalol buka olamiz